Assalomu alaykum, Agrotexnika kanali obunachilari. Ayniqsa мешалка sini har yili alishtirib zerikkan akalarimiz uchun Rolf brendidan Germaniya texnologiyasi bo'ladi, akalar. Xohlasalaring 210 litrlik, xohlasalaring 180 litrlik original мешалка larimizni оптом narxlarda katta partiyada sotuvga olib chiqib qo'yganmiz, akalar. Motorlari 1 kilovatli, ancha baquvvat bo'ladi va eng muhimi, akalar, sizlarga 6 oy garantiyalari bilan boradi. Ya'ni 6 oyning ichida motor qismini o'zini ошибка si bilan kuyib netib qolsa, sizlarga kelganlaringda целиком yangi motor beriladi. Eng afzal tomoni, akalar, sizlar uchun bu мешалка miz tekstolitli bo'ladi. Ya'ni tekstolitlari uncha-munchaga yemirilmaydigan pishiq materialdan ishlangan. Vaqtki kelib tekstoliti yemirilib ketganda ham mana shu tekstolitni o'zini alishtirasizlar, целиком pastki qozon bilan alishmaydi. Tekstolitni o'zini bitta qo'yasizlarda, bemalol ishga solishlari mumkin. Manzilimiz Marg'ilon shahar Kabinat bozorida, telefon nomerlarimizni yozib qoldirdik. Biz buni sizlarga katta partiyada olib kelib qo'yganmiz. Мешалка larimizni barcha xillari sizlar uchun tayyor sotuvga, bemalol murojaat qilaverasizlar, biz sizlarni kutib qolamiz.